hadis, eskiden başta bilimli geldiler, bu vatanlarının terbiyesinden bağlı narsa. İnsan sabırlı olsa, intilse, elbette şimdi erişer eken. Orta izmi ilse, Rumini hacge, bir duası Mekke kadar anılır. Her bir kasıptı, uzun hayat tarzı var. Hayat tarzı bulmasa, o hiç kaçan kasıp iyası bulamaydı. Söz birinci orunda radyoda. Tasvir birinci orunda televizyonda. Tasvirini tayarlaş gerek. Onu kim kıladı? Rejisör kıladı. Oğullarım, kızım, parçası Özbek. Özbek tuğulgandır nabiralarım. Yakımlı söz var mı? Özbekçe söz dek, Özbekçe uygunar hatıralarım. Anatılım, maktay olmasam keçir. Sen özün ruhumnin kuyaşı ayı. Ahır, meninin bar dua kılgandır. Tüşlerimge kırıp, Hazra Navai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Buna bakıya, vaxt topup bizi kursatığımızda tashrif buyurganızda sizge katta rahmat aytaman. Siz icatkar adamsınız, ben bilaman. İcatkar adamını vaxtı nihayette rejalaştırılgan bolet. Bu da menge okşap, menem sizge okşakken icatkar adamım. Balalikimizde katta bulsam, ya bir uçucu bulaman, ya bir kurucu bulaman, ya bir futbolcu bulaman, hep katta bulamızda. Siz kim bulamandım? Bolaligizda o'zingizga o'zingiz aytib yurardingiz. Rahmatlik momom bo'lardi. Bizda momo dedi buni dadamni onalari. Yoshligimdan g'ing'illab qo'shiq aytib yurardim. U kishi aytardi, mana bir doim bo'lardi. Bizda tog'ona doyi dedim. Doim bo'lardi Qorabaxshi mergan degan. Men kichkina qiz paytlarimda deydilar, tog'am o'sha otni minib bir hafta 10 kun to'qayzorda yo'qolib ketardilar, ov qilib, keyin har xil yovvoyi haligi nima tustovuq boshqa qushlarni ovlab egarini qoshiga ilib keyin otni ustida dut orshalib qo'shiq aytib kelardilar qishloqqa deb sen o'sha tog'amga tortibsan derdilar. Keyinchalik masalan maktabning 8-9 sinflarga borganda aniq konkret shakllandi fikrim yozuvchi bo'laman degan. Ha shundaymi? Ha yozuvchi. Keyin boshqa narsaga e'tibor bermadim. Rahmatliga ota-onam ham qarshilik qilmadilar. Oldiniga e'tibor bermadilar. Dadam rahmatlik shu vrach edilar. Onamiz endi oddiy uy bekasi, oldin fermada sog'uvchi bo'lganlar, keyin kolxozda, keyin uyda. Lekin juda haligi o'qimishli ayol edilar, yoshligida yaxshi o'qiganlar. Tohir va Zora, Shohsanam va G'arib, Go'rog'li dostonlarini yoddan bilardilar, ko'plarini, qo'shiqlarini aytardilar. Demak, shu qonimizda bor ekan, ikkala tarafdan ham, ota tomonidan, ona tarafdan ham. Shuning uchun oilamda qarshilik bo'lmagan. Birinchi she'r yozganmisiz yo biror bir kichkina kichkina ertak yozganmi? Ertak yozganmi? Ertak yozganmi? Sizda qolganmi? Ha, endi ana hammasi so'zma-so'z esimda yo'g'im. O'sha 2 sinflarda o'qiganimda bir ertak yozganman. Yalqov bola degan. Sinfdoshlarim yaxshi ko'rardi. Shuni o'qib ber deb daftarimga yozilgan u paytda. Shu bir yalqov bola ishdan qochib, uyda taxmini syujeti. Ishdan qochib, uydan qochib, adashib o'rmonda changalzordan adashib qoladi bir ayiqlar bilan uchrashadi. Xullas bir sehrgar kampirmi bittasi donishmand bir ayol uchrab qolib nasihat qiladi. Tavba tazarruq qilib uyiga kelib buvisi bilan bobosiga shularni aytib berib, taxminan shundayroq syujet edilik. Va birinchi yozgan narsam nasr. Abdunob aka, mana she'riyatda yoki adabiyotda mana yo'nalishlar bo'ladi. Sizga ko'proq qaysi janrlar sizga yoqardi she'riyatda? Qaysi yo'nalish ko'proq? Yoshligimdan o'zi Alisherjon badiiy kitoblar o'qishni xorij adabiyotidan boshlaganman. Maktabimiz kutubxonasidagilarni bir chekkadan o'qib tugatgandan keyin o'sha paytlar qishloqlardagi qishloq hozir fuqarolar yig'ini deymiz, o'sha paytda qishloq shurosi deyilardi. O'sha yerda katta kutubxona bo'lardi. O'sha yerda xorij yozuvchilarining o'zbek tiliga o'girilgan asarlari ko'p edi o'sha paytda. Demak, tarjimachilik yaxshi rivojlangan ekanda, endi o'ylab qarasam, masalan, Don Kixot, Gulliverning sarguzashtlari, Til Ulenshpiegel qissasi, Graf Roland, Graf Monte Cristo, Gargantua Pantagruel, Fransa Arablining asari. Mana shunaqa Dekameron xorij asarlaridan boshlaganman ko'proq o'qishni. Men xayolati sal kengroq bo'lay deb yoshligimdan ham haligi o'sha tahayyul ufqlarim kengroq edi, fantastikaga ko'proq qiziqardim.
حاج اکبر شیخ نه یکشکر بخوردم که این آقای کو واینر لرنه الکساندر بیلیایف نه اون گربر تویلس لرنه اندو خویا وری ادگار پادام باش لب آرتور کونان دویل شیسترتون دشل خمید بلرنام مثلا بالا لگم ده امکان بارش از بیکچه گوگل ریان لرنه وقیم من که این روز چوکش نورگان گندن که این سکسنن چیل لردن که این بیان روزش هم وظیفم ایتماق در ایتمن مسلگیم یازماق در یازمن هر غم کلسه قیته قیته من شیر بلن کنگلم نی یازمن خاخ تاش آتین خاخ تویب سوکین یتمیده قول یتمز جایده من منگه برچه دردینگیز توکین قرشینگیزده ترگین آینه من عبدالله عریبوف، حمام مچان، ارکن سماندارف، عادل یاقوبوف این ده جده هم کوب بیوک بیوک شخصلر بار سیز منه بر شو ادبیات وکیل صفتی ده قیسی برلارنه کوب را قلم لار سیزگه معقول بولارده همه سن اخردم یاش یورک جده علمگه الگه معلومات که اخبارات که تشنه کنگل همه سن شمررده خود کمگه قویلگن سوده این ده حاضر اویلسم بعضن افسوسته ندگن جایلارم من بار کوب را پل پرتش اخوگه نکم بس این ده شاگردلرم گایتما منه اوقاتنین یخشتن سایلاب تانا و کیم نگم یخشتن کیستر کتاب نگم یخشتن تنلاب و قیلن بنا قپایت آدم گو استاز البته کرک بولر که معلومات لی گروگازاری که این سبیه سبالن استاز بنو اقما منه بنو اقو دیدگن آدم این دو پایت لی بومگن لیکن هم اصلا اقیم من برو باشتن اما انق ایت آلمان که شیریت دا امام مجان قد یخش کرگم من نصر دا آدل اکان یخش کرب اقردم آدل یاقب نه کیراق یاشم کتا بگنن که تاقای مراد گه جده حواس قویدم تاقای مراد نگ اوشه بخشیانه تل اسلوب من رام قلگن حتی اوشنگه سل حواس قلب تقلید قلب بر من بو بخارالک مخلص دارم اخشگن بیچارانی چورسی دیگن بر قصه هم یازگن من بو بر من تو 94 انشیل ده بخارانه اشرات ده چکن آقا لبس دیگن توپلم ده که انچالک بر بر ویلب کرسم اکنچی تاقای مراد نگ کیراق یاقه کن باشکه اسلوب قدردم و من میشه تابتم این دو علاقه دارم موضوع تاثیر قیعانی کوپراک شو عادل که بلند شکر کرد شکر خال مرزایی بیندی باشکه چه دنیا اگر اخشات مقلن ساده الکساندر سرگیچ پوشکین یا کی سرگی سینین بز ادبیات وکیل لرن قیسی بر نیونالش که اخشات کن بولار دیز یه سینین این شیریات نه ما عثمان ناصر که کوپراک اخشات ما ازم چه جوش خلیق رمانتیکه کوپراک کیم خاله برسه یه سینه نگ مثلاً شرق ادبیاتون اوقی کنیم آنها، اونجا تتبولاری از کنیم آنها. این دو پوشکین حضرت لاره باشکش بر دنیا. پوشکین نگ اولو لگشون ده که پایزیدیم پرازیدیم برده مکمل. پوشکین ده که نمادیده. هم اش باباسی ابراهیم گان نبالدن اوت کن جوش کلیک این دو باباسی ناور بگم بلس. و کشلاق لاره ده که ساده دیگه کنچ فلسفه سه بار برلاش کن. این قدری ده که فلسفه. یکم بولش ممکن چون خاطری بو فینومن بلس من اوشا گرچه 26 yoshida o'tgan kunlar nashr bo'lgan bo'lsa ham uni Abdulla Qodir hazratlar 24 yoshida yozib tugatgan 24 yoshida abadiyga qoladigan roman yozish bu misli ko'rilmagan narsa bu har kimga ham har kimga ham emasda bu masalan detektiv haqida gap ketganda birinchi o'rinda o'zbek adabiyotida shuni sanardim hamma narsa bor o'tgan kunlarda falsafa ham bor romantizm ham bor detektiv ham bor fantastika ham bor hamma narsa bor bu ana shunaqa mukammal ali nima deydi qodirining falsafasini qaymog'i bu meni qay manzilga eltsa bu karvon tosh kabi har yoqqa otsa ham hayot goh dashnom bersa goh bersa unvon men uch aziz zotdan qarzman umrbod biri otam erur ko'z nurin bergan qo'llarimdan tutib ko'rsatgan dunyo bir aziz onam qalb qo'rin bergan mehr oftob kabi yuragi daryo bir muallimim boshimni silab qo'llarimga ilk bor tutqazgan qalam farzandiday suyub kamolim tilab ulug'lar ichra ham ulug' mukarram chiroylik joyida o'tiribmiz degim kelyapti chunki
atrofimiz gir aylana kitoblar. Bu kitoblarni ko'rib havasingiz keladi. Bu kitoblarni o'zi aslida o'qishga umrimiz yetmaydi. Uni aniq etishimiz kerak. Lekin nimagadir erishib qolishimiz kerak-da, Abdunam aka. Shuning uchun men o'ylaymanki, bunday kitoblarni o'qimaslik, o'rganmaslik, menimcha bir qaysidir ma'noda bir gunohmikin deb o'ylayman. Aytganingizdek, bir insonning umri yetmaydi. Bolalarni mana yozg'iramiz ba'zan, bolalar kitob o'qimay qo'ydi. Bolalar o'qiyapti. Hozir bundan 40 yil, 50 yil oldingidan ko'ra imkoniyatlar ko'proq. Tanlov imkoni ham bor. Bolalar tanlab o'qiyapti. Agar bolalar kitob o'qimayotgan bo'lsa, bugungi vunderkindlar qayerdan chiqyapti? To'g'ri. Bolalar o'qiyapti. Faqat biz yaxshi narsalarni tavsiya qila olmayapmiz. Bolalarga tanlab, saylab-salalab beradigan odamlar kerak. Bu uchun ustoz-shogird munosabatlarini yaxshilash kerak. Maktabdagi adabiyot o'qituvchilarining saviyasi baland bo'lishi kerak. Ular o'zlari yaxshi kitobxon bo'lishi kerak. Yana qo'shimchasiga oilada ota-ona kitobxon bo'lishi kerak. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Eng yaxshi tashviqot shaxsiy namunadir degan. Hamma sohada. Kitobda ham shu. Ota-ona kitob o'qisa bola albatta o'qiydi. Kitoblarning bir narxini ham qarab chiqdim-da, Abdunob aka. Bunday qarasangiz, qimmat emas. Narx ham bir 30 ming, 35 ming, 40 minggacha mana shunday kitoblar mana Cho'lponni, Fitratni, Abdulla Qodiriyni yoki Oybekni, Maxsus Shayxzodani kitoblari turibdi. Mana Pushkinni kitoblari, Dostoyevskiyni kitoblari turibdi. Ota-onalarni, oilani siz o'zingiz aytib o'tdingiz. Oldimizdagi telefonga ketadigan mablag' yoki uni ustiga kiydiradigan sal qimmatbaho emassa, sal mundayroq bir kiyim olib berish mumkindir. Lekin 45 ming, 40 mingga ba'zilari kitob olib bermayapti-ku. Ayrimlarning cho'ntagi ko'taradi, ayrimlarniki ko'tarmaydi. Lekin albatta bu degani kitob olib bera olmas ekan men bo'lamga deb unga qo'liga telefon berib qo'yish kerak emas-ku. Bizni momolarimizning, bobolarimizning rivoyatlari, ertaklari. Bilasizmi, Alisherjon, hozir ertak eshitadigan bolaning o'zi yo'q. Ertak eshitib o'sgan bolalar shafqatli, ko'ngli bo'sh, odam shavanda savob talab bo'lib o'sadi. Qonida o'zining zehniyatida ilmga, ma'rifatga intilish bo'lgan xalq bar bir kun o'chuvchi cho'qqiga baribir chiqadi. Chunki boya suhbatimizda aytdim, o'sha Yevropaning bir olimi aytgan ekanki, jahon tarixidagi 10-asr al-Beruniy asrdir deb. Beruniy egallamagan ilm qolmagan, qolurmagan sohasi yo'q, qarang. Mineralogiyagacha o'rgangan, mineralogiya o'sha sanskrit tilini o'rganib, Hindistonning Vedalarini tahlil qilgan. Aytmoqchimanki, bugun ham o'sha vunderkind zehni o'tkir bolalar bor. Bular uchun qanot bo'lish kerak, trampolin bo'lish kerak-da ota-onalar, ustozlar. Bu tamaddun aylana, iloji yo'q. Mana Shayx Farididdin Attoroqidagi bir rivoyat bor. Farididdin yosh yigit paytida katta do'koni bo'lgan, attorlik do'koni. Boy oiladan bo'lgan, oilasi to'kis, xotini, bolalari bo'lgan. Keyin bir kuni bir qalandar kirib kelibdi, darvesh kirib kelibdi do'koniga. "Ey attor, nena o'lursan?" deb so'rabdi. "Qanday qilib o'lasan?" deb. "Sen qanday o'lsang, men ham shunday o'laman," debdi. "Yo'q," debdi. "Sen menday o'lolmaysan. Seni bu dunyoga bog'lab turgan narsalar bor," debdi. "Mol dunyong, ayoling, bolalaring, uy joying bor," debdi. "Qara, men qanday o'laman," debdi. Bildan kashkulni yechib, boshini ostiga qo'yib, ostonada yotib jon beribdi. Uni ongida to'ntarish bo'ladi keyin. "Mana odamzod nima uchun yashayapti ekan? Meni nima bog'lab turibdi bu zamin bilan, bu hayot bilan? Asliyatim qayerda ekan?" deb hammasini o'g'liga topshirib, ilm izlab 25 yil xorijda ilm izlab shayx attor bo'lib qaytib kelgan keyin o'zining yurtiga. Masalan, shu narsalar bizning bobolarimizda bo'lgan, bor. Bular yana keladi bir kun. Faqat endi bizning odamzod yengil narsaga, osonroq narsaga o'chiroqda. Jonni qaytkis kelmaydi odam. Har doim ishning osonini, yengilini tanlaydi. Holbuki ilm, ma'rifat yo'li mashaqqatli yo'l. To'g'ri. Ko'rdingmi? Derazaning ortidan turib, o'ychan yo'lkalarga xazon to'kildi. Keksa choldek turar daraxt o'y surib, bag'ridan yo yaproq, yo jon to'kildi. Har yili shu ahvol. To'kilaverar, bag'ri chok-chokidan so'kilaverar. Bahorgacha qaddi bukilaverar. Xorxin vujudidan darmon to'kildi. Afalak, bog'ni mag'lub etolmay halak. Sari, qizg'ish, olov ichra jizg'inak. Ana, ana daydi yilda uchib charx balak. So'nggi yaproq, so'nggi imkon to'kildi. Nazar sol, yaltirab yotgan bu boqqa.
besamar kunlarni yodga solmoqda. Qasd qilgan fidoyi har bir yaproqqa go'yo ushalmagan armon to'kildi. Daraxt ko'p ko'hnadir, yoshi yuz yo ming. Bir yaproq umridir, sening ham umring. Derazang ortidan boqib yig'lading. Umr daftaridan inson to'kildi. Abdulla aka, men bilaman siz Buxoro televideniyasida ham mehnat qildingiz, faoliyatingiz yuritdingiz. Televideniya siz uchun nima hayotingizda? Avvalo yaxshi insonlar bilan tanishdim, do'st bo'ldim. Avvaldan she'rlarini o'qib, zavqlanib yurgan Samandar Vohidov, Sadriddin Salim Buxoriy, G'ulom Shomurodov, Toshpo'lat Ahmad, Ibodat Rajabova, mana shunday shoirlar bilan bir jamoada ishlash baxti nasib qildi. Keyin masalan Hoji Muhammad Rafiqovday ulkan aktyorlar bilan yonma-yon ishladik. To'g'ri, men jurnalist edim. Gazetada ishlaganman, nashriyotda ishlaganman, viloyat yozuvchilar uyushmasida ishladim. Tayyor jurnalist bo'lib keldim. Lekin televideniyaning o'zining sir asrorlari bor-ku. Ular hammasini o'sha do'stlarim o'rgatishdi. Keyin hayotga endi mana sizlar tilida rakurs deydi-ku. Hayotga yoki biror muayyan bir shaxsga qaysi rakursdan qarash? Umuman o'zi talqin qilish o'zi bir ilm. O'zi bir ilmda. Bir daraxt turgan bo'lsa, kimdir shuni o'zining dilidagi mos talqin qiladi. Ikkinchi odam boshqacha ko'z bilan qaraydi. Televideniyaning shu tomonlari bor. Mana muayyan voqea hodisaga yoki bir shaxsga qaysi nuqtai nazardan turib yondashishingizga, uning ichki olamini ochishingizga bog'liq. Mana shu psixologik ruhiy narsalarni o'rgandim. Ko'rsatuvlar qilishda ham, yoki radioda bosh muharrir bo'lganimda ham, eshitirishlar qilishda ham imkon boricha ma'naviy ma'rifiy eshitirishlarni ko'paytirishga harakat qildim. Ozmi ko'pmi xizmatim singan bo'lsa, ancha xursandman. Bu yerda qolaversa yosh ijodkorlarni atrofimizga to'plab bir yosh jurnalistlar to'garaklarini tashkil qildik. Hozir Xudoga shukr buxorolik ko'p jurnalist yoshlar ustoz deb murojaat qiladi. Endi ozmi ko'pmi xizmatim singandirki, hurmat qiladilar. Shundan ham xursandman. Lekin televideniyaning menga bergan saboqlari esimdan chiqmaydi. Har qanday ko'rsatuvmi, kitobmi, kartinami, palatno, kinomi birinchi o'rindagi vazifasi tarbiya. Tarbiya. Ko'ngilochar ko'rsatuv bo'lsa ham bir narsa berish kerak. O'sha tinglovchiga ko'rarmanga bir narsa o'rgatish kerakda. Nimandir olish kerak. Tomoshabin, tinglovchi, o'qirman bir narsa olish kerakda. Bo'lmasa uni kimga kerak bor? Bugun o'sha turli tuman shovqinli almayi aljayib qo'shiqlarini eshitadigan yoshlar 40 dan keyin 50 ga yaqinlashsa albatta murojaatni qora ko'zimni istab qoladi. Istaydi. Chunki qonida bor. Sharq odamlarimiz. Shunga zehniyatimiz moyilroq. Unga qaytib keladi ham. Inja ko'nglim daryo bo'ldi ko'z yoshlaring. Boshing olib ketguvdaysan yiroqlarga. Munojotga o'xshab ketar bo'zlashlaring. Xayollaring o'xshar cho'li iroqlarga. O'tkinchilar o'tar bir kun asl kelgay. Shashmaqomga bog'langan bir nasl kelgay. Ali Qambar firuzlaring qaytar bir kun suvoralar yangraydigan fasl kelgay. Qarang, yozuvchi, shoir, bastakor, rassom, xonanda hammasi agar jamiyatning old qatlami bo'lmasa, oldingi avangard atrad bo'lmasa, undan foyda yo'q. Men ko'nglim uchun yozaman, o'zim uchun yozaman, o'zim uchun kuylayman deganlar bo'lmaqur gap ular. Men ishonam, shoirmisan, yozuvchimisan, xalqqa xizmat qil. Xalqni tarbiyala. Adabiyotning, san'atning birinchi vazifasi tarbiyalashdir. Men yonimda turgan ana bu siz demak, mualliflik qilgan bir ikkita kitoblar turibdi. Mana bu qo'limdagi kitob mana e'tiborimni topdi. Bu aktyor O'zbekiston xalq artisti Ubaydulla Omon Afsona va haqiqatlar deb nomlagan ekansiz bu kitobni. Ubaydulla Omon juda dilkash inson. Va plus juda faylasuf inson. Buni rejissyorlarga xos. O'zingizdan misol olaverak. Har narsaga qaragan payt o'shaning o'zagini, zer xosilasini ko'rishga harakat qiladi faylasuflar. Ubaydulla Omon uch rejissyorlar ichida nima deydi? Novator rejissyor. Inson sifatida juda dilkash, latifa go'y, ko'ngil ochiq, birovga yomonlikni ravo ko'rmaydigan,
o'ta kamtarin, Buxoro sharifida yakka yagona qo'l telefoni ko'tarmaydigan inson. Ajoyib. Va o'sha uylardan ishxonasiga piyoda borib keladilar. Yaqinda 31 oktyabrda ustoz 75 yoshni to'ldirdilar. Umrlari uzoq bo'lsa, men bir kamtarin ijodkor sifatida, o'ksining muxlisi, ukalar sifatida mana shu kitobni tug'ilgan kunlarga hisobi bo'lsin deb bitib nashrdan chiqarishga muvaffaq bo'ldim. Bugungina bosmaxonadan oldim. Kitob shunaqa narsa, magnet ohangrabodek o'ziga tortadi. Odamzod har bitta o'qigan narsadan nimadir oladi-da. Albatta, albatta. Ko'ngil tashna bo'lsa, hamma narsadan olasiz. Buvilarimiz yoshligimizda, masalan, bola paytimizda bexosdan yostiqni bilmasdan bosib o'tsak, bosma yostiqni, kitob bilan barobar derdilar. Demak, ular kitobni aziz tutganlarda. 30-yinchi yillarda Qodiriylar, Cho'lpon Fitratlarini kitoblarini xalqimiz junlarga o'rab, mol terlarga o'rab, qabristonlarga ko'mib saqlaganlar axir. Abdunob aka, she'riyat olamida Omon Matchon haqida mana o'zingiz gapirib o'tdingiz, ularning she'riyatini tan olishingizni aytdingiz. Keling shu suhbatimizni yakunida agar yo'q demasangiz, Omon Matchondan yaxshi ko'rgan she'ringiz birortasini o'qib bersangiz. Bugun oy botganda seni sog'indim. Xayoling oy bo'lib yoritdi, biroq yonimda bo'lsayding, ayriliq shomin qo'lni qo'lga berib qulardi kiroq. Mana daftarlarim nursiz, surursiz, qishki dalalardek yalang'och, yobon. She'rimga kirardi qaldirg'och, yalpiz, sen kirib ohista qo'l berganing on. Emish ishq faslida barcha zor yashar. Hamma ham izlarmiz baxtni shunday bizdan mujda kutib turganda bashar. Nahot qo'l bermog'im shunchalar qiyin. Rahmat, sog' bo'ling. Biz istaymizki Omon Matchonlar ko'paysin, Abdulla Oriflar ko'paysin, Erkin Vohidovlar ko'paysin, Odil Yoqubovlar ko'paysin. Chunki biz shunday yurtmiz. Biz albatta ularni hech qachon unutmaymiz, unutishga haqqimiz ham yo'q deb o'ylayman. Abdunob aka, sizga esa katta minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Rahmat. Agar shu ko'rsatuvimizdan ozgina bo'lsa ham kimdir qandaydir bir fikr mulohaza qilib, ertaga emas, balkim hoziroq yugurib kitobxonaga borsa yoki yugurib dadasidan, ayasidan ozgina pul olib, o'zi yaxshi ko'rgan kitobini olib darrov mutolaa qilishni boshlasa, demak siz bilan bizni yutug'imiz bo'ladi va mana shu yerda o'tirgan vaqtimizni bekorga ketkizmagan bo'lamiz. Abdunob aka, sizga tashakkur. Rahmat. Yana bir marta sizga rahmat. Sizga ham rahmat. Ijodingiz barkamol bo'lsin bundanda. Sog' bo'ling, charchamang. Salomat bo'ling sizga. Rahmat. Hali qorlar yog'ar, oqarar dunyo. Hali bahor kelib, gullar ona yer. Hali yoz ko'rkiga bo'lgun mahliyo. Hali kuz haqida bitajak mana she'r. Hali oshiq dillar har bir so'zimni oyatday takrorlar oydin tunlarda quvnatib nur ketgan tolg'in ko'zimni yurtim yashnab turar go'zal kunlarda. Agar ketsam satrlar bag'irga singib umrzoq baytlarim izlarim qolar yashaydi vaqt degan g'animni yengib qilichga keskir so'zlarim qolar she'rlarim o'zanin buzgan daryoday dillarni zabt etib oqsa shohlasa men yangrab turarman qadim navoday men uzoq yashayman xudo xohlasa.